Namanganning To'raqo'rg'on tumanidagi Axsi qishlog'idan po'latdan yasalgan xanjar va qilich topildi. Bu noyob topilmalar Damashq qilichi deb taxmin qilinyapti. U hozirda Axsi osori atiqalari muzeyidan o'rin olgan muxbirimiz mazkur topilma haqida bizga to'liqroq ma'lumot beradi. Eski Axsi manzilgohi Farg'ona vodiysidagi eng yirik arxeologik yodgorlik hisoblanadi. Undan chamasi 5-6 km uzoqda shimoliy g'arbda yangi Axsi qishlog'i joylashgan. Qishloq zilzila natijasida vayron bo'lgan shahar ustida joylashgani bois bu yerdagi xonadonlardan Temuriylar davriga oid asori atiqalar topilmoqda. Yaqinda topilgan po'lat xanjar ham fikrimiz isbotidir. Mana bu xanjar haqiqiy sof po'latdan qilinganligini mana ko'rib turibmiz. Buni shuncha mana zang bosgan qismi ozgina mana tozalangan, lekin bu yerda hali yozuv, qandaydir bezakli gullari bor. Buni yana ham bir mana bu ximik restavratorlarimiz bilan qayta tozalab ko'ramiz. Buni og'irligi, bu nimani xanjarni xomashyosini juda ham bir noyob po'latdan qilinganligi o'zi ko'rgan odam ham farqini biladi oddiy temirdan. Chunki mana kamida bu 400-500 yillik. Mana bu qilich mana. Bu ham haqiqiy temirdan mana o'zi og'irligidan aytib turib, keyin haligacha mana qancha yil o'tmasin, keskirligini yo'qotmagan. Mana qo'lda sal bo'lsa ham tirnab mana. Endi buni tozalansa, buni balki dastalari endi kelgusi tadqiqotlarda boshqa yerlardan boshqa qilichlarni shunday dastalari bir namunalar topilib qolar. Balki suyakdandir, balki chiroyli bir yog'ochlardan bo'lgandir bu. Endi yog'och bilasizlar, bizgacha yetib kelmaydi, chiriydi. Tarixiy manbalarda ma'lumot berilishicha, Axsikentda hunarmandchilik keng rivojlangan. Ayniqsa Damashq qilichlari bilan mashhur bo'lgan qilichlar Axsikentda yaratilgan degan taxminlar bor. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov yoshlar.